لكن يمني يركن باش باش السلام عليكم أتكلم جيم زاوتن الديركتور ماشينا زاوتن الديركتور biz sizga murojaat qilmoqchimiz rossiyada ishlaydigan oddiy xalqmiz men mashina olaman deb shuncha yig'laman yig'aman yig'aman mashinangiz ko'tarilib ketadi ololmayapman o'tgan yili 2017 yilda 25 may oyigacha sizni oddiy damas mashinangiz 32,850,000 so'm edi 25 may oyigacha mana bir yil o'tdi 55 millionga boryapti bir yilda shunchayam ko'tarilaman mashina 10 yildan beri shu rossiyada ishlaymiz mana odamlar mana shu mashina ko'rsat kamerachi 10 yildan beri mana shu odamlar sizni mashinangizdan olaman deb shu rossiyada umr o'tib yurdi ruslardan orttirib shu bir mashina biz bechoralar ham bir mashina minaylik sizni mashinangizdan endi iltimos zavod direktori qimmat mashinangiz 20 oddiy damas 25 million men damas olaman o'l kasbiy va paxtiya ololmayman shu ro'zg'arimga biz kambag'allarga ham bir mashinani narxidan tushiring bu mashinangiz qimmat mana rossiyada договоringiz bormi bilmayman $5,000 rossiyani puliga bo'lsa $5,000 $300,000 $300,000 bitta mashinangizni olyapti bular yangi mashinangizdan qozog'istonda ham yangi mashinani arzonlarda oladi nimaga biz $10,000 olamiz bizni qaysi pulimizni qaysi oyligimizni olamiz $10,000 biz rossiyada yurganimiz sizni mashinangizdan olayik deyapmiz bir mashina bizlarga ham nasib qilsin qurib boylar minmasin bizga o'xshagan oddiy kambag'allar ham minsin endi shu dunyodan o'tib ketmaylik biz ham ota bobomizni ishga qarab vaqti o'tib yurgandan ko'ra qiyindan ko'ra